Fargizda to'qqizta filial mavjud. Bu to'qqizta filialda gilamlarni korxona narxida olsalar bo'ladi. 1 581 000 so'm. Biz 1 metri narxi 162 000 so'm. Buni eni 4 metrga 1 metr narxi 196 000 so'm. Noodatiy uslubdagi bolajonlarimiz uchun детский gilamlarimizdan ham mavjud. Shunaqa kartinka uslubda gilamga chiqarib bersa ham bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlarga Farg'ona hududida eng keng assortimentdagi sak gilamlarini korxona narxida olish imkoniyati borligini ko'rsatib beramiz. Hozir man Fargizni Farg'ona filialidaman. O'zi Fargizda to'qqizta filiali mavjud. To'qqizta filialda gilamlarni korxona narxida olsalar ham bo'ladi. Korxona narxi o'zi aslida nima, gilam narxlarini hozir birma-bir ko'rsatib, tanishtirib beraman. Misol uchun, shu gilamimiz 3 ga 4 razmerda Samarqand sak zavodini Peru качество dagi gilami. Korxona narxida 1 581 000 so'm. Korxona narxi degani boshqa bozordagilarda yoki boshqa gilam sotuvchi do'konlarni o'rgangan holatda eng adolatli, eng arzon narx belgilangani korxona narxi deyiladi. Sotuvchilarimiz bu belgilangan narx ustiga hech qanaqa foydalarini yoki foizlarini qo'ymaydi. Shu narxlarda savdo qilishadi. Hozir sizlarga keyin gilamni ko'rsatib, narxlari bilan tanishtiraman. Bu gilamimiz ham razmeri 3 ga 4, Samarqand sak zavodini 100% poliester, eng sifatli gilamlardan, iplari ham yaltirab, chiroyli turadi. Buni narxi 1 464 000 so'm korxona narxida. Qavatda, birinchi qavatda tayyor, aynan sak zavoddan Fargiz uchun ishlab chiqarilgan gilamlar. Misol uchun, mana shu gilam sizlarga yoqib qoladigan bo'lsa, narxlari, xarakteristikasi ham yozilgan. Shu gilamimiz razmeri hozir 5 ga 5. Sizga 3 ga 4 razmeri zarur bo'lsa ham, skladimizda hamma gilamimiz razmerlaridan ham bor. Bemalol kelib, chiroyli atmosferada gilamlarimizdan xarid qilsalar ham bo'ladi. Hozir sizlarga podvalimizni ham ko'rsatamiz. Do'konimizda shunga o'xshagan noodatiy uslubdagi gilamlardan ham mavjud. Sizga qanaqadir kartinka yo shunga o'xshash rasmlar bo'lsa ham, bemalol bizga murojaat qilsalaring, shunaqa kartinka uslubda gilamga chiqarib bersa ham bo'ladi. Hozir bu podval qismimiz, podval qismimizda ham метражный gilamlarni keng assortimentliklari bor. Hozir bitta-bitta ko'rsatib, narxlarini ham tanishtiramiz. Misol uchun, sizlar shu metrajimizni ko'ryapsizlar, eni 80 likdan tortib, eni 5 metrligacha bo'ladi. Bu degani hamma nostandart xonalarga ham solsalaring bo'ladi. Undan ham qiziq tomoni, har bitta metrajimizda yonida korxona narxlari, xarakteristikasi bilan yozilgan. Bemalol kelib, o'zidan xonalaringga o'zidan hisoblab ko'rsalaring ham bo'laveradi. Sotuvchilarimiz hisoblab bergan narx bilan o'zidan hisoblangan narx bir xil chiqadi. Bunaqa imkoniyat faqatgina Fargizda mavjud. Ko'rib turibsizlar, podval qismimiz nihoyatda katta, 200 xil, 300 xildan oshiq метражный gilamlarimiz joylashgan. Hozir mana bu tomonda taftili метражный sochiq gilamlarimiz ham bor. Bu sochiq gilamlarimiz ham 9 xil, 10 xil расцветка da, qizildan tortib oqqacha mavjud. Bemalol kelib olsalaring bo'ladi. Undan tashqari, bu tomondagilarni ham ko'rsating. Mana har bitta rangidan образец lari ham bor. Eni 80 dan tortib, eni 4 metrligacha hamma razmerlari bor. Bu tomonda дорожка larimiz joylashgan. Дорожка ni ham keng assortimentdagilari o'ng qo'ldagi xonamizda ham bor. Xo'p, o'ng qo'lda xonamizni ham bitta ko'rsatib qo'yasiz. Bizda gilamlar zavoddan to'g'ridan to'g'ri kelgan nisbatga yuklarimiz har 3 kun yoki 1 haftada keladi. Hozir sizlarga eng ko'p sotilayotgan ходовой метражный gilamlarimizni narxlarini ko'rsataman. Eni 4 metrli metrajimiz 1 metri narxi 162 ming so'm. Bu hech qanaqa kvadratdan narxi emas. Eni 4 metrga 1 metr narxi 162 ming so'm. Lekin bu gilamimizni mijozlarimizga tavsiya qilmaymiz. Sababi orqa kanoplari yirish to'qilganini hisobiga yuvganda razmerlar kir ketib, ustilari tezda qatib qoladi. Bu bilan summasi ozgina farq qiladi, lekin sifati nihoyatda kuchli bo'lgan Samarqand sak zavodini taftinli paloslarimizni tavsiya qilamiz. Buni eni 4 metrga 1 metr narxi 196 ming so'm. Ustiga yosh bolalar narsa to'kib yuborganda ham, ustini birorta narsa bilan atsa yoki yuvganda ham yana o'zi holatiga keladi. O'zimiz ham shu mahsulotlardan ishlatamiz. Buni narxi 196 ming so'm. Bu bilan ozgina farq qiladi xolos. Bu ikkinchi qavatimiz. Ikkinchi qavatimizda Turkiya, Eron gilamlarini o'rnini bosuvchi Samarqand sak zavodini premium качество dagi gilamlar. Bu tomonda дорожка larimiz, bu tomonda so'rlarimizda har xil razmerdagi gilomlarimiz joylashgan. Misol uchun, shu so'rimiz, shu поддон imiz 3 ga 4 razmerda. Gilomda ham keng assortimentliklari bor. Hozir bu tomondagilarni ham ko'rsatamiz. Bu поддон imiz 3 ga 5, bu tomonda 2,5 ga 3,5 o'lchamdagi har xil расцветка dagi eng premium качество dagi gilomlarimizni ilib qo'yganmiz. Narxlari Turkiya, Eron gilomlaridan sezilarli darajada, misol uchun, bitta gilamga 3 million, 4 milliongacha farq qiladi. Narxini ham ko'rsataylik. Misol uchun, mana shu razmeri 4 ga 6, tarkibi akril poliesterdan ishlangan eng high-tech, eng zamonaviy, eng oxirgi uslubda chiqqan sak gilamlari. Hozir mana shu gilomlar Turkiya, Eron. Eron nusxasi yoki shu zavodlarda ishlab chiqarilgan bo'lsa, kvadrati 45-50 dollargacha sotiladi. Biz sizlarga buni 31,5 dollardan qilib beramiz. Bu degani shu 4 ga 6 gilamga 4 milliondan ortiq разница qiladi. 4 million so'mga boshqa xonangizga ham bitta yoki ikkita gilam xarid qilsangiz bo'ladi. Bu tomonda овальный, yumaloq ko'rinishdagi gilamlarimiz joylashgan. Овальный gilamlarimiz 1 ga 1,5 o'lchamdan boshlab 4 ga 5 razmerigacha bo'ladi. Sifatlarini ham o'zidan bitta ko'rib baho bersalaring bo'ladi. Bu Farg'ona filialimiz, bemalol kelib xarid qilsalar ham bo'ladi. Bu tomonda yumalak gilamlarimiz joylashgan. Bu поддон imiz hozir 3 ga 3 o'lchamdan boshlab 1 ga 1 razmergacha bor. Mana shu 1 ga 1 razmerimiz ham eng sifatli Samarqand Sakzavodni 1,5 ming taroqli gilamlaridan. Bemalol kelib buni barcha razmerlaridan xarid qilsalar ham bo'ladi. Shu gilam sizga yoqib qolsa, to'rtburchak yoki овальный ko'rinishdagisi zarrasalar ham do'konimizda bor. Agar do'konimizda bo'lmagan taqdirda ham 10 kun, 12 kunda zavoddan to'g'ridan to'g'ri заказ qilib olib keltirib berish imkoniyati ham bor. Ikkinchi qavatimizda noodatiy uslubdagi bolajonlarimiz uchun детский gilamlarimizdan ham mavjud. Bu детский gilamimiz 100% poliester ipdan to'qilgan bo'ladi. Razmerlari 2,5 ga 3,5, narxi ham nihoyatda arzon. Yumshoq gilamimiz atiga 1 million 46 ming so'm. Bu gilamimizni barcha razmerlaridan bor. Boshqacha расцветка lari ham bor. Bemalol kelib o'zlaringga yoqtirgan gilamlaringni bizdan olsalaring bo'ladi. Bizdan gilam xarid qilgan mijozlarimiz uchun bepul xizmatlarimiz ham mavjud. Misol uchun, sizni uyingizni o'lchab kelish, undan tashqari dizayn, ya'ni mutaxassislarimiz gilamni uyingizga tushishi, tushmasligiga moslab berish xizmatlari, uyingiz nostandart bo'ladigan bo'lsa, gilamni uyingizga olib borib, joyida kesib, moslab, qirg'oqlarini оверлок qilib berishi, undan tashqari yana qaytadan gilamni olib borib, solib, ustilarida iplari qolgan bo'lsa, пылесос lab, xushbo'ylab berish xizmatlari ham hammasi siz uchun bepul. Boshida aytib o'tganimizdek, to'qqizta filialimizga bemalol kelib, gilamlarni korxona narxida xarid qilib, undan tashqari bepul xizmatlardan foydalansalar ham bo'ladi. Shu video orqali kelgan mijozlarimizga maxsus sovg'alarimiz ham bor. Hozir lokatsiyamiz bilan tanishtiramiz. Farg'ona filialimiz joylashuvi: Kapsavoydan kelganda Hammabob choyxonasidan o'tganda o'ng qo'lda Fargiz gilamlari. Biz bilan bog'lanish uchun quyidagi raqamlarga telefon qilsalar ham bo'ladi.